Shoir opa, bolalar nega doimiy o'g'irlik qilishadi? Ko'p yillik tajribamga asoslanib bitta narsani aytishim mumkin. Har bitta bolaning o'g'riligini tagida ota-onani jazolash turadi. Chunki har bir o'g'irlik qilgan bola bilan gaplashganimda ota-onalar unga cheklov qo'yganligi, mumkin emas deganligi, shaxsiga teginganligi, shaxsiyatiga o'tganligi, doimiy tanbehda yoki seni yaxshi ko'rmayman, ukasi bilan solishtirgan, akasi bilan solishtirgan, mana shu jarayonni uzoq vaqt bola ichida yutib yurib, ma'lum bir vaqtga kelgandan keyin ota-onasini o'sha narsasini olyapti, pulini olyapti, tillasini olib chiqib kimlargadir berish orqali ota-onasini jazolayapti. Bu birinchi bosqich. Ikkinchi bosqichda aytadigan bo'lsak, xulq-atvor buzilishi hisoblanadi. Ya'ni bolalar o'smirlik yoshida xulqida mana shu o'g'irlik qilishga, yolg'on gapirishga moyilliklar kuchaygan bo'ladi. Demak, bola o'g'irlik qilishni boshladimi, ota-ona muammoni boladan emas, avvalambor o'zingizdan qidirib ko'ring va bolaga nisbatan munosabatingizni o'zgartirishingizni tavsiya qilaman.